Qizlar, mana xudo xohlasa, uchta yangi набор im tayyor. Bu 200 ml набор, shunaqa shirin jajamalari bor. Bunaqa yangi modeldan chiqardim. Qaranglar, buni xohlagan ranginglarda qilib beraman. Taqqaningizda ham shunaqa asal bo'lib turadi. Chiroyliligini qaranglar. И mana buni ham xohlagan ranginglardan qilib beraman. Narxi atiga 50 ming so'm, qizlar. Xohlagan ranginglardan yasatsanglar bo'ladi. Taqqaningizda ham rosa asal, аккуратный turadi. Buni to'ylarga ham taqsanglar bo'ladi, uyga taqsanglar ham bo'ladi. Ikki xil variantga ham to'g'ri keladi mana bunaqasi. Bu 150 ml набор imiz. Buni ichida shunaqa kapalakli, mana bunaqa bug'doyli, mana bunaqa sezar variant bor. И shunaqa gulchali, и mana bunaqa богатый бордовый, o'sha kungi ободок. И oxirgi setimizda bu 170 ml set, shunaqa chiroyli жилеткasi bor. Buni ham xohlagan ranglarda qildirsanglar bo'ladi.